Bu joyimizni 2025-yilda bergandik. Mana bunaqangi turbalarni ham установка qilib, joy joyiga qilib qo'yib ketgandik. MTS akalarimizga vaqt bergan ekan, shundoq chiqaribdi. Shundoq mensimasdan tashlab ketishibdi. Mayli. Bizni vazifamiz deb o'ylab shekilli qo'yib berish. Biz qo'yib beraveramiz endi. Fikringlarni yozib ketasizlar, hammasini chiqarib tashlab ketgan. Bu tarafda ham 3 ta bor edi. Shundoq chiqargan. Shundoq olib kelib, olib ketib tashlab ketgan. Ishimizga ham baho berib qo'yasizlar, akalar. 2025-yil tugatgan ishimiz. Отделка lari, цоколь lari bitgandan keyin video qilamiz degandik, Xudo xohlasa nasib ekan.